Assalomu alaykum azizlar. Sog'-salomat misiz? Qo'limda turgan mana bu Darakchi gazetasida bir ayolni pushaymoni haqida hayotiy hikoya yozilibdi. O'qib juda ta'sirlandim. Ba'zi odamlar ertasini o'ylamay ko'p xatolarga yo'l qo'yishadi. Boshi devorga urilgandan keyin afsus nadomatlar chekishadi. Siz ham Darakchidagi turpa taqdirlarni o'qib tafakkur qiling. Zero har bir ko'rgan bilganimiz biz uchun darsdir. Bugun sizlarga namoyish etmoqchi bo'lgan voqeamiz ham xo'sh bir ayolning taqdiri. Keling, uni birgalikda tomosha qilamiz. Xo'sh, Davogar Arziyeva. Sizni arizangizda ko'rsatilishicha keliniz Mahmudova Saodat Kamolovna sizga nabiralaringizni ko'rsatmayotgan ekan. Shundaymi? Tasdiqlaysizmi? Xuddi shunday. Xuddi shunday. Kelinim mana shuncha vaqtdan beri nabiralarimni ko'rsatmaydi. O'zi bilan ajrashib ketishgan. Boshqasiga tekkan. O'g'lim chet elda ketgan. Shuni dastidan ketgan. Men esa hayotda hovlida bitta o'zim yashayapman. Meni ham 5 kunligim bormi, yo'qmi, navaralarim bilan birgalikda yashashni istayman. Axir men ularni buvsimanku, haqqim bormi, yo'qmi? Tushunarli. Yozyapsiz? Mana shu joylarga yaxshilab e'tibor qaratinglar. Mahmudova, siz bu gaplarga nima deysiz? Hurmatli sudya. Men sobiq erim bilan ajrashayotganimda bolalarim kichkina edi. Ularni bir o'zim ayol boshim bilan katta qildim. Hech qanday aliment yoki uy joy talab qilmadim. Undan tashqari boshida bolalarimni buvisinikiga jo'natib turgan edim. Har safar buvisi bolalarimni miyasini zaharlab, onang yomon deya berganlaridan keyin yubormay qo'ydim. Shunga majbur bo'ldim. Tushunarli. Men unaqa qilganim yo'q. Bolalarning o'zini kallasi bor. Tushunarli. Biz bolalaringiz bilan gaplashdik. Bolalaringiz o'smirlar yoshida bo'lgani uchun ularni har ikkalasi bilan alohida gaplashdik. Qo'limda ular bilan suhbatlashganligimiz to'g'risida xulosa. Nabiralaringiz buvisi bilan uchrashishni rad etishdi. Shu bilan birga onasi aytgan so'zlarni hammasini takrorlashdi. Bolalarim, nabiralarim rad etishdi. O'zi o'ylab ko'ring, navaralarim shunday deyishi mumkinmi? Albatta onasi o'rgatgandi. Mana shunday deyiladi, onasi o'rgatgan. Shunaqa, onaxon, siz o'zingizni bosing, Bilasizmi? Sud da'vogari arizasini ko'rib chiqib, ushbu arizani rad qildi. Mana arizamni rad qildingizmi? Ha. Ye, bolam, baraka topkir. Yaxshilab o'ylab ko'ring, lekin sizni ham ustingizdan arza yozaman men. Shikoyat qilaman men. Qonun qoida degan narsa bormi? Men nechiga kirdim? Yana qancha yashashim mumkin men? Mana navaralarimga juda qo'rqdim. Xudoga soldim. Yomonligim yo'q edi hech qaysilaringga. Hech qaysilaringga yomonligim yo'q edi. Shu bilan sud bugungi majlisini yakunlaydi. Bu ilon nabiralarimni ham o'ziga og'dirib olibdi. O'zi boshida yo'q, shuni kelin qilishni xohlamagandim. Mana baribir uzoqqa bormadi. O'g'limni ham joniga tegib haydab yubordi. Odam bir o'zi choy ichsam kemas ekan.
Qaniydi hozir. Qaniydi hozir yonimda nabiralarim bo'lsa. Birgalashib, gurunglashib, choy ichib o'tirgan bo'lardik. Eh, hali qarab tur. Sen ilon. Nabiralarimni ko'rsatmaslik qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Shoshmay tur hali. Assalomu alaykum bu. Va alaykum assalom. Zarina, bolajonim yaxshimisan? Yaxshi. Menga qara qizim. Haligi suddan keyin yuragim tez-tez uradigan bo'lib qoldi-da. Bir kep ketgin bo'lam. Nimagadir o'zimni yomon sezyapman. Buvijon, sirayam vaqtim yo'q. Imtihonlarga tayyorgarlik qilyapman. Uning ustiga oyimam ruxsat bermaydilar. O'sha oyingni gapirmagin menga. Adoy tamom qildi meni. A buving menku axir. Bu keyinroq o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Ya? Gapimni ham eshitmasin. O'chirib qo'ydimi? Bularga nima bo'lyapti o'zi? Bu ham onasini o'ziga o'xshadi. Aytishadi, olmani tegiga olma tushadi. Behi tushmaydi hech qachon. Qani. Bolamga qo'ng'iroq qilaychi. Yorqin jonim boshqachadi. Alo. Xo'p. Tinchlikmi? Kim telefon qildi? Kim bo'lardi? Buvimlarda. Nima yana kelinglar deyaptilarmi? Hada, boshqa nima ham dirdaki. Kasalman deyaptilar. Balki rostdan ham kasaldirlar. Aka, bilmaydiganda gapirmang buvimni. Yana rol o'ynayaptilar. Borsak, oying qanaqa? Adin qanaqa deb surishtiradilar faqat. To'g'ri. Sizga ham qo'ng'iroq qilib qoladilar. Tag'in borib yurmay, oyim xafa bo'ladilar. Bormayman. Endi sizni bilib bo'ladim, aka. Ko'ningiz bo'shku. Yolg'ondan kasalman desalar ketaverasiz. Bormayman deyapman-ku. Bor qiladigan ishi yo'qmi? Bo'pti. Shaqlaydi. Alo. Assalomu alaykum buvijon. Va alaykum assalom Yorqinjon. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Tuzukmisan, bolam? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, buvi? Bolam. Masam yo'qda. Eshikka ko'z tikib, har kuni seni kutib o'tiraman-da. O'zim o'rgilaysan-dan esinomongina keldingmi bolam? Hozir somsa ham olib chiqaman. O'g'ir bo'lmang. O'zingiz kasal ekansiz. Yo'q. Soppa so'raman bolam. Nima endi kasal? Ke. O'g'ir bo'lmang. O'zim qo'yib beraman sizga. O'zing yaxshimisan bolam? Tinchmisan? Juda ham sog'intirib yubording. Juda ham ko'rgim keladi deb bolajonim. O'rningga. Bu qayeringiz og'riyapti? Endi bilasan-ku. Mana shunday katta hayhotda hovlida bitta o'zim yashayapman. O'zi qariganda hech kimga kerak bo'lmay qolar ekansan bolam. Sizni doktorga olib boraymi bu? Yo'q, nima qilasan? Doktorlik emas, mani kasalim bolam, doktorlik emas. Kasalim aniq-ku. Bu qanaqa kasal? Yolg'izman bolam. Bitta o'zim yashayapman. Juda ham sog'indim seni jonim bolam. Bunday kelib turib xabar ham olmaysan buvingdan. Na otang xabar oladi, na ammang. Hammasi o'zini ishi bilan ovora. Mayli. Xafa bo'lmang buvi. Men sizga o'zim qarab turaman. Rahmat bolajonim. Onang yaxshi yuribdimi? Yaxshi yuribdilar. Rosa meni yomonlayotgandir sizlarga. Yaxshi. Sizni gapirmaydilar ham oyim. Endi bolam, onang-ku axir, onangni yonini olasan-da.
Lekin ana onu hiç kaçın dede deme. Senin deden var. Bildin mi bolam? Özün aklın var. Özün aklı rasa bolasan. Hammasını düşünüp durup ben. Lekin dede deme gen. Ne geçilse yem yapsan. Ol gün ol. Hazır somsan yem yap gelime yiysen. Düzümsüz bu hocam. Kurtup sen kahvalım bulam. Mazam bu mu yaptı da? Ne ki kime koydun? Anca buldu ki genin giyem kuğrularım giyem cevap vermeysin. Haliye, oyum Turukhan'a deydiler. Çünkü kilomet edin bu. Aynen var. Onun tuğdu mu? Ha? Ne mi tuğdu? Oğul mu kız mı? Oğul bu can. Oğul. Kuda en biri uğrarken de. Bana oğul tıkkan bulsa, şimdi sen onenge mutlaka gereğmezsin. Ben bile işe kalkayım bulam. Kelimiz bir gerçeğe yaşardık. Otayının maşinasını, havlu uycaylarını, hammasının namını katlap vergen bulardım. Yo bu can. Ben onenle teşlep git olmuyor. Ona. Onalayım her kıl bulurken. Ayıp ben o kereyim aslan onun gibi. Daha mucu onalıysam. Onun senge muhtaçlık cahı yok. Bolem şunu bile bakayım. Bana indi başka oğlu var. Özge tuval diyor. Hafı bu benim bu iltimas. Eyle bolem. Yalnız özüm cüdem kinalıyım ben. Burana seyir almayayım ben. Ben şu çay, su, şundan böyle başka narsa ötmeydim. Tez haber yaptırgın ben de. Can bolam. Hop bolalık hocam. Eyvay. Aytkençe, bugün nafakam çıkan idi. Kelamız çıkıp köçüge bir kavap horlu kıp kemiyim misin bolam? Sana bu konuyla ben hem iyi bağlıgım bolardım. Yok hocam, uyge barışım kere. Oyum hatıra olalı. Soğutam keç bol kaldı. Mel, git dur. Şimdi bir... Sana bakan şimdi kop yiyemem dedim de. Mel, git dur bulam. Mel, bu hocam. Onda tez bari yiyip keseyi buladın mı? Bara sen mi? Bara ben. Hazır, tez giyinip çıkamam bulam. Hazır. Geçen bu kaldı. Oyum yenemedi yine. Papa Johnny, hoş geldiniz. Yaş geldiniz. Yaş yürüs mü? Sağlar, yaş mı? Rahmet, uzun kanakası. Yaşım sen, tinç misin? Kelilerin, hemisi sağ olsun. Allah keşfir, yaş. Vay, bir burçakta. Opam var diyor. Bari bir haber yok, geliydi iş yok. Papa Johnny, bilmiyorum ben de mi gidiyor? Havadan mı? Şu okur gibi paydı. Kan basımım tez aşırıyan bu kaldı. Koçaya çıksam başım ağır yaptı deyin. Çünkü uydan çıkmayayım ben başım ağırıp kaladı. Mayla. Kebi yaşık kızı. İhtiyar bu. Oğuz güneyim falan geldim sizden. Ali. Bu özüm korup geleyi dedim de. Ha bari. Yalnız özüm uyda oturuyorum. Eşiğimden kim gelirken de oturuyorum. Sen aldın ki geliyordum. Zora çakçalaşı bir avukat pokat yiyeyim hem dedim. İştahım yok uyda yiyeceğim de. Avukat pokat kemiydi mi kelinlerin kanı? Oy hazır. Anaka. Kelinler yok Umide Han. Ab gelin. Biz hazır yakında okurttan var odik değil mi ana? Ab gelin. Aa, ye bulayım. Aa, ye bu yana dikti. Hocam, hoş geldiniz. Ah, kız hoş bulsun. Ne mi bu? Oy, haliki hala can, bugün mastava kıyandık. Sizi gelişiniz bilme yendik de. Mastava? Ben sana mastava içmezliyim de. Haa, bilişmadı da. Buranın nasıl cilmiz... Muzdek mi? Oy. Oy, ısıtmadınız mı kız? Istikendim Aycan. Yo, yo, yo. Şu zıklıların kelinlerine uğur geçsen bu muydu mu? Uyuyu mihman kegenden kegen. Hatta ki kuğunu kuşunu çıkan diyen. Burası çırayla avukat kılıp somsa pomsa kıladı adam degen. Hazır. Hazır bu nasıl kıvarşadı? Gerekemez. Avukat top gittim. Gerekemez. Şu
Şunu için hem keliniyem çetelge kaçıp gitkendi. Kelinlerine terbiye verişini bilmem sen çırsılaşını karagin kelinine. Bir seni kurup, didorlaşıp, opa singil bir ovqatlanamiz mi degandim, uyda hiç narsa yegim kelmaydi. Hozir bir narsa yo'q, rahmat. Amin, tishli xotirjamingiz bo'lsin. O'tirsiz bo'ladi. O'zing o'tgan, xo'p, mayli. O'zing qachondan beri endi ko'rishdik, opa? Vay, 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 vay. Ey Alloh, o'zingga shukr. Bekorga aytishmas ekanda. O'z uying o'lan to'shaging deb. Shu singlimnikiga onda-sonda boraman. Kelinlari darrov qovog'ini o'yib oladi. Men yeb ular quruq qolganda. Bekorga charchab keldim. Past. Mastava qipti-ya, mastava. O'zim ham uyda mastavani ichaveraman. Navaramga qo'ng'iroq qilaychi. Alo. Alo. Yorqinjon, bolajonim yaxshimisan, aylanay? Assalomu alaykum buvijon. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshiman. Endi bilasan-ku, meni bilasan-u. Azgina mazam yo'q, bir kelib ketmaysanmi, bolam? Qayerlarda yuribsan? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Kun bo'yi qayerda eding? Qayerda bo'lardim? O'qishda edim. Uning ustiga darslarim ham ko'payib ketdi. Nega yolg'on gapiryapsan? Bugun maktabga bormabsan-ku. O'qituvching bilan gaplashdim. Juda ko'p dars qoldirayotgan ekansan. Bitiruvchi sinfda ham shunaqa qilasanmi? A? Qayerlarda yuribsan? To'g'risini ayt. Bo'ldi. Namuncha tergayverasiz. Charchab ketdim, to'yib ketdim. Tushunmadim. Sen menga baqirdingmi? O'zingdan ketma, xo'pmi? Agar tergayversangiz, buniga ketaman. O'sha yerda yashayman. Uyim, mashinam bo'ladi. Buvimnikiga ketaman? Qayerdan chiqdi bu gap? Sen hali buving bilan ko'rishib yuribsanmi? Yana buving. Har qanaqa gaplarni miyanga qo'ydilarmi? Gapir. Oyi, buvim kasal. Buvimga qarash kerak. Senlarni oq yuvib, oq tarab katta qildim. Rahmating shumi? Aka. Oyimni nimaga xafa qildingiz? Esingizdan chiqdimi ijarada yashaganlarimiz? Oyim o'sha vaqtlarda tonggacha ishlardilar. Hatto tushlik ham qilmasdilar. Buvimnikidan ketayotganimizda esingizdami nima deganlari? Bola seniki o'zing katta qilib ol degandilar. Alimentga bersang seni sog' qo'ymayman degandilar. Siz shuni bilib turib ham oyimni xafa qildingiz aka? Sizdan kutmagandim. Lashlushingni yig'yapsanmi? Ketadigan bo'lsang, faqat o'zingga tegishli narsalarni ko'tarib ket. Boshqa biror narsaga teginmagin, tushundingmi? Axir qolgan narsalarni ham hammasini oyim qilganlar. Ha, oying qilganmi? Men bir bevani olib kelganman deb bo'lsam, ha? 400 kishiga to'y qilganman restoranda. Seni olib kelish uchun. Sizga faqat mol dunyo kerak ekanda, oyijon. Naveralaringiz ham ko'zingizga ko'rinmadi, ha? Eshitvagin ikki quloqing bilan. Agarda hozir chiqib ketadigan bo'lsang, ketingdan borib yalanib olib keladigan bitta it ham bormaydi. Ana shuni eshitvagin. Bolalar dumalab, sumalab o'zi katta bo'laveradi. Bolalar nimanga pesh qilmagan. Navaralarim buvisini topib oladi qachon bo'lsa ham. Tushunarlikmi? Mayli. Men ketaman. Ketaver. Bo'ladi. To'rt tomoning qibla.
Ketaver, ketaver, tur tamamen kıbla. Hali sen şaşmay turgin. Oğlumla anası öpmeyen kızı uylandırmasam, namımını başka koyman. Tur, taravatın kursun. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tirsanmi bolajonlarim? Ha. Oya, men qornim och ketdi. Qorning och qoldi. Hozir qorning to'g'izamizda nima ovqat yeysizlar? Issiq manta yegim kelyapti. Oya, men ham issiq ovqat yegim kelyapti. Issiq ovqat. Yaqinda maoshimni olay. O'zim zo'r qilib sizlarga manta qilib beraman, xo'p? Ha. Oya, xafa bo'lmang. Xafa emasman. Talhammas yaxshi bo'ladi. Yuringlar, uyga kiramiz. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, uyga ketyapsizmi? Ha, uyga. Yuring, olib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. Avtobusda yetib olaman. Kun sovuq bo'lsa, baribir yo'lim. Yuring, tashab qo'yaman. Xo'p. Mana yetib keldik. Olib kelib qo'yganingiz uchun rahmat. Sadodxon, sizda muhim gapim bor. Bir necha oydan beri bir joyda ishlaymiz. Bilasiz, men ham sizga o'xshab yolg'izman. Farzandlarim ham yo'q. Katta uy yutib yuboray deydi. Surishtirdim. Hammasidan xabarim bor. Agar yo'q demasangiz, menga imkon bersangiz. Bolalardan xavotir olmang. Ularni hech kimdan kam qilmayman. Ularga ota mehri kerak. O'sha mehrni men beraman. Faqat siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Sizga ham qiyin. Ikkita bola bilan ijarama ijara qiynalib yuribsiz. Siz javob berishga shoshilmang. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Yaqinlar bilan maslahatlashing. Keyin javob bersangiz ham mayli. Xo'p, mayli. Bo'ldi. Onasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi, rahmat. Ha. Bola yaxshimi? Yaxshi. O'zingiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. Mana. Nimalar olib keldingiz? Go'sht olib keldim. Bugun ser go'sht qilib bir manta qilgan. Maza qilib yedim. Ay, qanday yaxshi. O'zi Yorqinjon anchadan beri manta yegis keladi. Yo'q. Ha. Ko'nglim sezganda qara. Ha. Bola qani? İçkarıda oynayotgandi. Bolajonlar. İyi bolajonlar, şakar toylar. Kelinglar, kelinglar. İyi, meni asal qizim. Mehribonimda, bu şakar qizim. Men sizga shirinliklar olib keldim. Rahmat. Akunkalarga hammaga beramiz, ha? Ha? Bolana qizim. Qani, yuring. Unda siz kiyinavering, men mantiga undayman, ha? Xo'p, xo'p. Qani? Kelinglar, yur. Thank you.
Oye, beni geçeneyim sizi hafa kılıp koydum. Bunu beni hafa kılmazdan aldım öyleş gerek edin. Oye, iltimas hafa bu ne? Bu her kulu kongurakla verediler. Kesel mendeydiler. Bilesiz, Ruzlar yaşaydılar. Çünkü rahmım gelip haber olganım oluyordum ayı. Bunga bu yine o zayıftar. Ko'ngling bo'shligidan foydalanadi bo'ying. Borma demayman. Bemalol boraver. Lekin borganingdan keyin ha deb shunaqa o'zgarib qolasan. Oyi, kechiring. Boshqa bormayman buvimlarnikiga. Agar meni ona desang, qaytib menga yolg'on gapirma, tushundingmi? Bo'ldi oyi, boshqa qaytarilmaydi. Sizni yaxshi ko'raman oyi. Men ham seni yaxshi ko'raman. Ana ukang ham uyg'ondi. Memor ukinga qara, sen darslaringni qilgin. Xo'p bo'ladi. Maktab tugatayotgan paytingda bunaqa darsni qoldirishing yaxshi emas. Xo'p, oyi. Xudoga shukr. Nafaqa pulimni ham oldim. Aha. Hozir navaram ketib qo'ng'iroq qilaman-da. Shashti ko'rlikka boramiz deyman. Alo? Alo. Assalomu alaykum, bujon. Hoy, va alaykum assalom, bolajonim, yaxshimisan? Sinamonmisan? Seni juda sog'indim, bolam. Nafaqa pulim chiqqan. Tez kelgin. Shashli ko'rlikka boramiz. Borolmaysan. Ha, darsingdan keyin chiqib kelsang-chi. Kutaman. Ha, uni ustiga ozgina mazam ham yo'q edi. Bir xabar olsang duvdim-da. Xafa bo'lmang, ilojim yo'q. Ha, nega ilojing bo'lmaydi, bolam? Tushunarlik, tushunarlik. Onang ruxsat bermayaptimi? A? Bilaman-ku u ilonni. Agar yaxshi ona bo'lganda edi. Darro jippillab olib erga tegib olmagan bo'lardi. Onamni gapiravermang. Meni vaqtim yo'q dedi. Ona bolalarni o'ylaydi. Erkak kishining yo'rig'i boshqa. Voy. O'chirib qo'ydimmi? Ilon. Kelin, bu bolamni ham mendan aynitibdi. Shoshmay turgansan hali. Navaralarini menga ko'rsatmasdan menga sovutganingni hali kuningni ko'rsataman seni. Hali sen şaşmayı tur. Beni bilmepsen. Hamması yoşu görsökte kelin sabırç. Kelin bu mey olsun. Şunu kelin kımayım ben de kanca harkaşa kıldım. Yok. Her bir takdiri kendi bulup git. Ben kur yapsam nagaralarımı kursatma yaptı. Opa, siz gine cimarta ettim. Bollarga onasini yomonlamay. Barb onasidir. Seni o'sha qiqirib yurasan. Ha, o'sha onasi bir o'zi kichinaligidan katta qildi. Al bo'lsa qaradi, yugurib yurib katta qildi. Siz bo'lsa nima qildingiz? Voy, nima qilishim kerakmi? Mana uni jo'natib yuborib, yangi kelin oldingiz. Xo'sh, bunisi yaxshi chiqdimi? Bir to'g'li o'g'lingizni olib chet elga ketib qo'ya qoldi. Ey, o'lsin. Sizga yolg'iz tashab. Taqdir bitti bo'lar ekanda. Hammasi bir go'r. Namuncha ularni yonini olasan, ozgina yuragimni bo'shatish uchun kelganman sen oldinga. To'g'risi ham opa. O'zingiz ham oshirib yuborasiz. Birovni baxtsiz qilib hech baxtli bo'lgan odamni ko'rganmisiz? Voy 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 voy. Buncha keging ochildimi sana, nima balo? Vaqt kelsa shu kelinlarimga bolajonim, qizim deb gapiraman opa. Ertaga kunimiz shularga qoladi. Bir piyola choy beradigan ham, bir kosa ovqat beradigan ham shular-ku. Qizidan nima foyda? Mana o'zingizni qizingiz. Erga tegdi chet elga shu bilan. Bo'pti, bo'pti. Qorasini ko'rsatmaydi. Tushunarli. Shunchalik yomonmanmi, a?
Hammalaring meni ayblaysizlar. Mayli yomon bo'la qoling. Alloh akbar. Alo, assalomu alaykum ay. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom bolam. Yaxshimisan? Yaxshimisizlar hammalaring tinch omonmisizlar? Nega yo'q bo'lib ketding? Qo'ng'iroq ham qilmaysan, ha? Onaman bor o'sha yerda. Nima qilyapti? Nima qo'yyapti? Hech o'ylamagin bolam, o'ylamagin. Oya, bilasiz, bu yerda ishlarimni yo'lga qo'yib olganman. Buning ustiga hozir ishlar juda ko'p. Hech narsani bilmayman. Xotin bola chaqangni oldinga solganda tez qaytgin uyiga. Bu nimasi? Oya, buni hech ham iloji yo'q. Ishxona bilan kontrakt tuzib qo'yganman. Kontraktimni buzib orqaga qayta olmayman. Jarima to'lashimga to'g'ri keladi. Voy, yana qanaqa kontrakt, yana qanaqa kontrakt? O'zing qolsang, qolgin bola chaqangni jo'natgin. Xizmatimni qilsin, o'lib ketayman men o'lganimdan keyin yuraverasanlar qatta xohlasalaring. Uzr oya, xafa bo'lmang. Aytmoqchi, pul kerak bo'lsa jo'natib yuboraman. Pul kerak emas menga. Menga pul kerak emas. Menga sen kerak, nevaralarim kerak. Men bunda yonimga kesilib o'tiringlar, jon bolam. Mana ham 5 kunligim qoldimi, yo'qmi? Xo'p, ishxonadan ta'til olay, boramiz. Bo'pti, oyi, men ishlaydim, kutishyapti. Xayr, ma'zurniyam. Nasiya qilishadi. O'zimni o'g'lim shunday qilgandan keyin boshqalardan nimagina jiyanimga qo'ng'iroq qilsammikin? Yolg'izlik butun ezib yubordi mani. Bu ham nima derdi? Halo. Akbar? Sanmisan? Qayolaga yo'qolib qolding, a? Nima man? Hammanga man qo'ng'iroq qilamanmi? Mendan hol ahvol so'rab tursalaring bo'lmaydimi, a? Nima kelib xabar olsang bo'lmaydimi sana? Yaxshi, bittigina xolang bor ekan. 10 ta emas. Ana dorilarni ham olib kelgin kelayotganingda, xo'pmi? Mazam qochyapti, ha? Tez ke. Tez. Hech kimga kerak emasman. Hech kimga. Voy, assalomu alaykum. Dada, yaxshi keldingizmi? Ja, yaxshimas, so'rama. Voy, nega tinchlikmi? Ne qo'yur, oyim qalla. Oyjon, ichkaridalar. Ke, Akmaljon, yaxshi borib kelding bola. Salom. Xolang yaxshi. Rahmat. Xolang yaxshi ekanmi? So'ramay xolammi? Xolam otdilar. Hali uni gapirib, hali buni gapiribcha quloqimni ham yeb yubordilar. Yana nimamish ani o'g'limga o'xshab chet elga borib ishlab yursalaring bo'lmasmi dedilar. Voy, tavba qildim ey, opamlarga nima bo'lgani? Mayli bola, men qarchilik qolursa yolg'iz o'zlari zerkanlardi. Zerkanlanmış. Oya, xolamga gaplashsangiz aytib qo'ying, men boshqa oldilarga umuman bormayman. Ana akam bordilar. Oya, nimaga? Akang ertirdi kechgacha ishda bo'lsa. Xolang bechara yolg'iz bo'lsa. Nima, oya? Men bekorchimidim? Ha? Men ham o'zimga yarasha ishlarim bor. Va uning ustiga xolam bilan gaplashib, hadib asabim buzilib, o'zimga bu kasallik orttirib olishni xolamayman. Xullas, oxirgi gapim shu oyi. Xolamnikiga umuman qaytib bormayman. Agar zerksalar, ana haydab yuborgan nabiralarni olib kelsinlar. O'sha qarasa. Opaga nima? Hammani xafa qilib, dilini ortib mana yolg'iz o'yis qolib ketdingiz.
Bu yerga olib kelaytsam, kelindan oltin o'qilay. Bitta qaynana ikkita bo'ldimi deb. Bitta qaynana ikkita bo'ldi deb ularni ham ensas qotadi. Mayli. Birga bo'lar. Xolajon, yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. Mahalla raisimi sizdan xabar olgan yuborgandilar. Rahmat. Bularni ham berib yuborgandilar qo'shib. Rahmat. Lekin men mahallaga shuncha ko'p narsa berganmanki, son sanog'i ham mayli. Shunisiga ham shukr. Rahmat. Ha, endi ular ham ajratilgan narsani berishadi-da. Mayli, mayli. Rahmat. Shunchalik eslashibdi. Menga boshqa bir yumushingiz yo'qmi? Yumush yo'q. Menga qara qizim. Kichkinagina zuvalacha xamir olsang-da, xon o'qib bersang. Bir issiq ovqat yegim kelyapti. Necha kundan beri issiq ovqat yeganim yo'q. Senga malol kelmaydimi? Yo'q, yo'q, qilib beraman. Qurmag'ur, mana bu kelinim Jahonimni boplar dedi. Shundoq mazali bo'lardiki, hamlari og'zimda qolib ketibdi. Keliniz rosa sog'inibsiz-a, xolajon. Qayoqda? Nimasini sog'inaman? Bittasi unaqa bolalarimdan, navaralarimdan ajratib o'tiribdi mana. Xabar ham olishmaydi. Yolg'iz o'zim shubbayib qoldim. Hammayli xolajon, xafa bo'lmang. Kelib qolishlar ular ham. Xamrini olaverasan. Mayli, unda boshlayver-ya, xonim. Mayli, mayli. Ha, yana tortmanimda tursang, o'sha yerda unda. Ha, bo'ladi. Su berilganim ham yo'q. Bitta yarimtasi xabar ham olmaydi. O'lib bo'lib qolmadim ekan deb. Bir choynak choy damlab berish. Shunchalik qiyin. Nabiramga qo'ng'iroq qilay. Zo'ra kelsin. Alo. Ko'tarmayapti. Hech qachon ko'tarmaydi. Onasini dumini ushlab oldi bu ham. Qani. Imron jonimga qilichi. Bu ham xorijda adasi bilan. Alo. Alo, assalomu alaykum bu. Va alaykum assalom bolajonim. Yaxshimisan? Hamma tinchmi, sog'-salomatmisan? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Voy, bitta qo'ng'irog'im qilmaysizlar-ya, bolam. Shunchalik sizlarga kerak emasmanmi, bolam? Imronim, bolajonim. Kelib men bilan yashasang bo'ladi-ku. Huvlab yotibdi hovli uy joylar, jon bolam. Keyin. Bu jon, mayli men oldingizga boraman, faqat ta'tilda boraman. Voy, ta'tilda bo'lsa ham kelaver jon bolam, ta'tilda bo'lsa ham kelavergin. O'zim o'rgilaysandan. Faqat bitta shartim bor bu. Shart? Sen bu menga shart qo'yibsanmi? Nima ekan u qani? Uyingizni meni nomimga o'tkazib bersangiz boraman. Nima deding? O'ylab gapiryapsanmi? Nega uyini nomingga o'tkazishim kerak ekan? A? Unaqa bo'lsa kimga qo'ya qo'ygin? He, o'rgildim senlardan. Senga ham onang o'rgatdimi? Oğlumni boshini aylantirib meni chet elga ketib oldilaring. Xo'sh, bitta yolg'iz o'zimni shoppaytirib tashab ketdilaring. O'ldimu, qoldimu deb xabar oladigan birorta na navaram, na farzandim yo'q.
kerakimiz, kelmagin, kelmagin. Kelmagin hech qaysi kerakimiz. Shunchalik yomonmanmi? Aslida hammasiga o'zim aybdorman. Hammani o'zimdan bezdirdim. Onam dilozorlik qilma. Ertaga javobi bor derdilar. O'g'limni turmushiga aralasha berganimdan mana mendan qochib qutuldi. Qizimni bo'lsa bahonasi tayyor. Erim yubormaydi deydi. Avvalingi xor bo'lsa bo'lsin, oxiringi xor bo'lmasin deb shuni aytishar ekanda. Kelinim mana shuncha vaqtdan beri nabiralarimni ko'rsatmaydi. O'zi bilan ajrashib ketishgan. Boshqasiga tekkan. O'g'lim chetildi, ketgan. Shuni dastidan ketgan. O'sha oyingni gapirmagin menga. Adoy tamom qildi meni. Abuying menku axir. Lekin ana uni hech qachon dada deyman. Sen dadang bor. Bildingmi bolam? Eshitib olgin ikki qulog'ing bilan. Agarda hozir chiqib ketadigan bo'lsang, ketingdan borib yalinib olib keladigan bitta it ham bormaydi. Ana shuni eshitib olgin. Bolalar dumalab sumalab o'zi katta bo'laveradi. Bolalarni menga pesh qilmagin. Tushunarli, tushunarli. Onang ruxsat bermayaptimi? A? Bilaman-ku u ilonni. Agar yaxshi ona bo'lganda edi, darro jippillab olib erga tegib olmagan bo'lardi. Ona bolalarni o'ylaydi, erkak kishining yurug'i boshqa. Oh, xudo ham beraverar ekan-da. Mana o'g'il tuqqan bo'lsa, endi sen onangga mutlaqo kerak emassan. Hammasi o'sha go'rsoqda kelin sababchi. Kelin bo'lmay o'lsin, shuni kelin qilmayman deb qancha xarxasha qildim, yo'q. Baribir taqdir ekanda bo'lib ketdi. Ha, rost. Avvaling xor bo'lsa bo'lsin. Kelining xor bo'lmasin ekan. Alloh o'zing yo'l yurib ko'rsin, Allohim. Nima gunoh qilganman, yo Rabbim. Xo'sh, keyingi pushaymon o'zingga dushman deb bejizga aytishmagan. Avvalosi gapirishdan, biror bir qarorga kelishdan oldin yaxshilab fikr qiling. Hech qachon shoshilmang. Men bilaman, meni aytganim bo'ladi demang. Luqmon hakim maslahat qilgan pushaymon bo'lmas. Atrofingni kuzat. İnsanlarının hayatını kör. Zira mülahaza kılgen insan kamroq hata kıladı degen. Öyleymiş ki bugünkü namayiş itilgen vakiyeden özünüz için hulasa çıkarasız. Aman bulun azizler.